Eshitdinglarmi, O'zbekistonga yangi kompaniya kirib ketdi. Yeva kompaniyasi. Bu kompaniya Rossiyadan kirib kelganiga atiga 6 oy bo'ldi xolos. Shuning uchun siteboy marketingni tushunadiganlar shu kompaniya bilan birga ishlasanglar, siteviklar uchun bir oyning ichida 15 million daromadgacha kafolatlangan ekan. Bu kompaniya daromadidan 100% daromadidan hamkorlari uchun 73% ni berar ekan va sayohat bonuslar. 3 oyning ichida avto bonuslar yutib olishingiz mumkin. 10 oyning ichida даже uy bonuslar yutib olishingiz mumkin. Bilasizlar, yangi ochilgan kompaniya juda ham zo'r bo'ladi, juda ham katta bonuslar beradi va ishchilariga juda ham ko'plab sovg'alar ham beradi. Shuning uchun kim siteboy marketingni tushunsa, bemalol shu kompaniya bilan birga ishlashingiz mumkin va kim oddiy onlayn ish qidirayotgan bo'lsa ham bemalol ishga kirishingiz mumkin. Ish joylari chegaralangan, shuning uchun hammani ham ishga olavermaydi. Shuning uchun tezda shoshilib qoling. Bu yangi ochilgan